Bugun kiber jinoyatchilik olamida firibgarlikning yana bir yangi sxemasi tarqaldi. Ya'ni shu kunlarda 100 million so'mgacha 0 foizli stavkada kredit berilayotganini e'lon qilib, Android telefonlar uchun mo'ljallangan Ghost Credit APK nomli ilovasini Telegram va boshqa messenjerlar orqali yuborish holatlari avjiga chiqdi. Agar fuqaro bu ilovani ko'rib, uni Androidiga yuklab oladigan bo'lsa, u kiber o'g'rilarning qurboniga aylanadi. Gap shundaki, bugun ijtimoiy tarmoqlardagi messenjerlar orqali yuklab olish taklif etilayotgan Ghost Credit APK ilovasi kiber jinoyatchilar tomonidan ishlab chiqilgan. Siz 0 stavkali 100 million so'mni qo'lga kiritish ilinjida mazkur ilovani Androidingizga yuklab olib, unga ism-sharifingiz, pasport, yashash manzilingiz va ish joyingiz haqidagi barcha ma'lumotlarni kiritasiz. Shunda go'yoki texnik xatolik yuz berganligi, qayta urinib ko'rishingiz lozimligi haqidagi ma'lumot bilan bu ilova Androidingizdan yo'q bo'lib qoladi. Aslida esa Androidingizda yanada qulayroq joylashib olib, siz haqingizdagi barcha shaxsiy ma'lumotlarni kiber jinoyatchilarga uzatib boradi. Ichki ishlar vazirligi kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish markazi mas'ul xodimi bu borada kengroq ma'lumot berdi. Davlat krediti uchun yillik 0%dan turib kredit nima qilishga taklif beryapti, rasmiylashtirishga va bitta goskredit.apk degan Android telefonlari uchun mo'ljallangan dastur tashlab beryapti. Buni qora ko'rib ustanovka qiladigan bo'lsa, kiber o'g'irlikni qurboniga aylanadi. Qanday tartibda amalga oshiriladi? Ya'ni mana shu dasturiy ta'minotni o'rnatgandan keyin shaxsiy ma'lumotlarni kiritishni so'raydi. Abonent raqami, ism, familiya, otchisi va ish joyi, pasport ma'lumotlari, shunga o'xshagan ma'lumotlarni kiritishni so'raydi. Siz zaifkani o'sha so'rovni to'ldirganingizdan keyin to'ldirib bo'lib, onlayn kredit ajratish degan joyiga bosadigan bo'lsangiz, kutilmagan xatolik yuzaga keldi, keyinroq urinib ko'ring deydida, dasturiy ta'minotdan chiqib ketadi. Shu bilan telefon qurilmangizda bu dastur ta'minot yo'qolib qoladi. O'chib ketdi deb o'ylaysizda, shu bilan ishingiz bo'lmaydi. Bu dastur ta'minot aslida sizning telefoningizga virus shaklida o'rnashib oladi. Ya'ni ko'rinmas tartibda ish faoliyatini bajaradi. Asosan sizning telefon qo'ng'iroqlaringiz, SMS xabarlaringiz va shaxsiy ma'lumotlaringizni to'plab turib firibgarlarga uzatish bilan shug'ullanadi. To'lov ilovasiga kirib olgan kiber jinoyatchilar fuqarolarni shu dasturdan foydalangan holda, ya'ni fuqaroning o'z uyali aloqa telefonidan foydalanib, uning pullarini o'zlashtirib boraveradi. Shu bilan birgalikda SMS xabarnomalari va boshqa ma'lumotlarni ham tahlil qilib o'rganib chiqqan vaqtimizda fuqarolarni SMS xabarnomalarini qabul qilib turgan platformaga duch kelib qoldik. Bu ochiq tartibda kirish imkoniyati mavjud bo'lganligi uchun kirib ko'rgan vaqtimizda bu yerda 671 bitta qurilma hozirgi kunda ulanib turganligini ko'rsatib turibdi. Bundan 167 ta fuqarolar shu nimani virusli dasturda o'rnatib olgan fuqarolar 168 tasi onlayn holatda barcha SMS xabarnomalarini firibgarlarga taqdim etib boryapti. E'tibor beradigan bo'lsak, qanday SMS xabar kelib turgan bo'lsa, kimga shu bo'yicha ma'lumotlar shu platformada ko'rinib turibdi. Bittasini tanlab ichiga kiradigan bo'lsak, bu mana shu fuqaroga kelib turgan barcha SMS xabarnomalarning tarixi shu kiber jinoyatchilar tomonidan ishlab chiqilgan platformada saqlab borilib turganligini ko'rishimiz mumkin. E'tibor beradigan bo'lsak, Alif Nasiyadan muddatli to'lov kartasi ushbu fuqaroda mavjud ekanligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu fuqaro shu UPay ilovasini ishlatishi, unga kelib turgan SMS o'sha tasdiqlash kodlari shu platformaga saqlanganligini ko'rishimiz mumkin. Fuqaroni UPay ilovasini ishlatishini ko'rgandan keyin boshqa ilova bo'lsa ham, misol uchun TBC bo'lsa ham, Click bo'lsa ham, boshqa qanaqangi to'lov ilovasi bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi ilovani ishlatishini kiber jinoyatchilar aniqlab olgandan keyin aynan shu platformaga kirishga harakat qiladi. Fuqaro UPay'dan shu nimani ishlatib turgan bo'lsa, barcha bank kartalari o'sha qurilmaga ulangan bo'ladi. To'lov ilovasiga ulangan bo'ladi. Shu to'lov ilovasiga kirib olgan o'sha kiber jinoyatchilar
Fuqarolarda shu dasturidan foydalanib, ya'ni o'zini telefonidan foydalanib, barcha pullarni o'zlashtiradi. Agar dastlabki tarqatilgan dasturiy ta'minotda pasport ma'lumotlari yoki dumaloq video shaklidagi biometrik tasdiqlash videosini yuborgan bo'lsa, kiberjinoyatchilar to'lov ilovalari orqali onlayn kredit ajratib, u pullarni ham o'zlashtirib boradi. Achinarlisi, bundan fuqaroning xabari bo'lmasligi ham mumkin. Sizning pasport ma'lumotlaringiz firibgarlar qo'lida bo'lsa, ular boshqa jinoiy maqsadlarda ham foydalanishi mumkin. Masalan, sizning nomingizga virtual bank karta ochish, telefon raqamini va onlayn kreditni rasmiylashtirish, eng yomoni esa boshqa fuqarolarni aldash uchun sizning nomingizdan foydalanishlaridir. Sizning nomingizdan kiberjinoyatchilar o'z jinoyatlarini sodir etishlari oqibatida boshqalarning nazdida siz jinoyatchiga aylanib qolasiz. Aslida messenjerlar orqali kelayotgan har qanday manbaga kirish va ilovalarni yuklashdan saqlanish zarar qilmaydi.